Alaykum, hammaga xayrli tong. Moshprislarimiz bor, 200 dona oshiq. Manaqa burlarimiz bor. Katta qopga qoplangan. 250 dona. Hop, sizlarga ochig'ini ham ko'rsatamiz. Bir yaxshi bir. Mana holati bunday. Juda sifatli, yaxshi narsa. Ko'rishlari mumkin, mana bir dona bir cho'pagi yo'q. Bari moshni po'chog'i. Ichida bunaqa moshlar ham chiqib qoladi mana. Yaxshi holatda. Kelishib qolsak, оптом bir joyga beramiz. Shu hammasini. Birisini ham oladigan odam bo'lsa, birini ham oladigan bo'lsa, hammasini оптом yetishamiz, xudo xohlasa. Uzoqqa bo'lsa ham доставка qilib beramiz. Mana. Mana bu a'lo darajada quruq, bir nam, yog'in sochin tegmagan narsada bu. Ana shuning uchun prislarimizni holati mana 91.